Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Hayitlaringiz Rahmat. bilan. Sog'liqlar O'zingiz? yaxshimi? Rahmat. Yangiliklar geldi indi. Yangiliklar xudo xohlasa ko'p kelaveramiz. Bu yerdan boshlaylikmi? Avan. Qarang. Zo'r bahoda qilib beramiz. Mono zamoyli zamoysizi bor. Avan. Ko'ryapsizmi? Erkaklarimizga hayitga 25 ming so'mdan beramiz. Hayit munosabati bilan Hayit 25 ming munosabati so'm bilan bor. 25 ming so'm. Mana. Ava, bulari ham bor 25 ming so'mdan. 25 ming so'm. Qarang, bu yonga keling. Tirkolarni ko'rsataylik. Tirkolarni qarang, eng kichkinasi 52, eng kattasi 66. Tirkolarimiz ham 25 ming so'mdan. 25 ming so'm. Mana 25 ming so'm, mana har xili bor. Funta, materiali funta deyiladi. 25 ming so'mdan 66 gacha xibisi ham bor. Mana svetlari har xili bor, xibilari ham bor. Saylab tanlab Svetlari ketaveradi. Hozir bitta dim olt qarang, 66 ko'rsatayda xalqqa, bir xalq ko'rsin. 66mizni. 20 mana 66. Ko'rsin mana. 25 ming so'mdan saylab oladi. 25 mingdan kelaveradi. Mana. Yine 66 razmermi? bu? Eng katta 66. Yine bu 25 ming so'mdan yaxshilab ko'rsating. 25 ming Razmeri so'm. 52 dan 66 gacha. Materiali funta. Hech vaj bo'lmaydi mana. Ko'ryapsizmi cho'zilishlarni? Avan. 25 ming so'm. Kelishaveradi, shu yer bo'ladi joyi. Jenskilar shimlarimiz bor. Shimlarimiz 70 ming so'mdan. Yubkalarimiz bor uku. Mana 60 ming so'mdan. Mana jinsilari bor 70 ming so'mdan jinsilar. Jinsilar 70 ming Mana, so'm abonasi. Qarang. Mana. Ko'ryapsizmi? Avan. Mana. 80 so'm, al 50 so'm. 80 80, 50 50. Dvoyka. O'ti 25 dan tirkolar saylab oling. Shortiga endi chiqaramiz. Bulari bor 60 ming so'mdan, qoralari bor 80 so'mdan. Shu yerda bor mana. Bu jinsi 80, bular 70. Bular 70. Mana. Ko'rdingizmi? Qorasi, ko'ki 3 xil sveti bor. Üç xil Endi rengi bor koftalar. ekan. Hava, yoqali koftalarimiz bor. 60 ming so'mdan. Qarang. Matosini ko'raveradi. Mana qorasi bor, har xili bor. Siyoh rangi bor, mana uzun, tonika xili. Ko'rdingiz? Avan. 60 ming so'm. Mana bularimiz ishtoni 60 ming so'm, tepasi 50 ming. 110 ming so'm bor. 110 ming so'mga bitadi. Ava, 60 ming so'mlikni bulari ham bor mana. Kostyum hisobida kiysa ham bo'laveradi. Endi qarang, shu yerda mana bunday koftalarimiz bor. Mana. Bir 5 xil sveti bor, qarang. Mana. Pushtisi, qizili, ko'ryapsizmi svetlarni mana. Avan, svetlar Shularni men bayram arafasiga 40 mingdan tashlab beraman. Hayit munosabati Sog' bilan bo'linglar, 40 ming so'm bayramda olib yaxshi o'tirib ketaverasiz kelinglar. agar. Olinglar, askarlarimizga 25 dan tirkolar 66 razmergacha. Spartikalari 25 dan tashladim, olinglar. Shularni 40 mingdan qilamiz. Siz obunachilaringizga. 40 ming so'mmi? Ha, hayit arafasiga. Ana, olsin. Endi qarang, 50 ming so'mliklar qanday bo'ladi? Mana ularni ham 40 dan berib yuboramiz. Shularni ham 40 dan beramiz. Bularni ham 40 ming so'm Ha, berib yuboramiz. Amerikankalar bor, bo'yinli, bo'yinsiz. Shularni 50 beramiz. Qolgan 50 ming hammasini so'mmi? Ava. Bular ranglari bormi? Amerikankani bor. Mana bular ham 50 dan. Mana qorasi bor, mana. Ko'rdingiz? Avan. Siyoh rangi bor, mana yashili bor, mana. Bular 50 ming so'mdan. 50 ming so'mdan berib yuboramiz. Mana yoqalilari ham bor. 50 ming so'mdan qo'yamiz shularni. 50 ming, 40 ming, 60 ming. Ha? Avan. 50, 40, 60. Endi mana ko'ylaklarimiz qarang. Zo'r ketyapti. Qancha deb o'ylaysiz? Pichan Ba'zi bir 100. Ha, 100 100 ming so'm, sotyapti. Lekin men 150. 60 so'mdan qo'yib beraman. 60 ming so'm 60 ming so'mdan qo'yib beraman. Sveti 3 xil bo'ladi. Sveti 3 xil bo'ladi. Ava, svetlari 3 xil. Keling. Mana bardoy qizili bor, maloshnigi bor, и jigar rangi bor. Ko'ryapsizmi? Avan. Mana fasonlarini ham. 60 ming so'mdan qo'yib 60 ming beramiz. so'mman. Ava, endi keling, ko'ylaklar. Bular mato puli. Razmeri 50 dan tortib 62 gacha. 50 dan 62 gacha. Ko'ryapsizmi? Bu ko'ylak xili. Mana ko'rsating. Bu 52si. Mana xalati ham bor mana. Hammasini 60 ming so'mdan 60 qo'yib ming beramiz. so'mman. 60 ming so'mdan. Kelishaveradi. Svetlari qanday desa bor mana. 60 ming so'mdan. Xohlasin ko'ylagi, xohlasin bunisi. Endi bularimiz bor. Ko'ryapsizmi? Avan. Pori bilan yuqori past. Mana. Svetlari dim chiroyli. Mana. Bularni 80 dan berib yuboraman. 80 ming so'mman. 80 ming so'mdan qo'yib beraman. Mana u ustidagi ko'ylakda hamma yeri 100 so'm sotyapti. Bularni ham 80 beraman. 120 ming so'm sotilgan, Ava. 80 ming so'm. 80 mingdan qo'yaveramiz. Pori ham bor. Ko'rdingizmi? Endi qarang, mana bu ko'ylakchalarni. Katta-katta razmeri bular. 3 xil цвет i bor. Bularni 45 ming so'mdan beramiz. 5 ming so'mdan. Mana. Mana ulari bor mana. Ko'rasizmi? Ha. Shunday ko'rsating hammasini, fasonlarini ko'rsin. Mana mana shular ham 150 ming, 140 ming, 130 berishyapti. Men hammasini 100 ming so'mdan qo'yib beraman. Mana. Цвет larni ko'rsating. Mana shu yerda mana shu xuddi mana shu fasonda ranglari har xil, Ha. цвет lari bor, razmerlari bor. Hammasi 100 ming so'mdan. 100 ming so'm. 100 ming so'mdan. Xudo xohlasa, ikkinchi kunga kelasiz, zo'r qilib aksiya qo'yib beraman yana. Ha. Saylab olsin, kelaveradi. Mana ikkinchi kunga. 3, uchinchi kuni keling, uchinchi kunga aksiya qo'yamiz. Bo'ldi. Mana shular hozircha 100 mingdan qachon bo'lsa kelaveradi. Ikkinchi kungacha hammasi 100 mingdan. Ko'ring mana. Ikkinchi kunga Razmerlar 100 ming so'm dim ko'p. obunachilar. 62 gacha bor bularda. Razmerlar 62 gacha. 62, 60, 58, 54 mana hammasini ko'rsating. Mana chevar puli 100 ming so'mdan chevar puli beramiz. Ko'ringlar. Tovari bular markiza. Hech vaj bo'lmaydi. Markiza degan materialdan. Hammasi 60 ming. Mana 100 so'mdan. Mana shu yerga mana u yog'i 100 mingdan. Buni har xili bor, qizili bor, sarig'i bor, цвет lari dim ko'p. Ko'ringlar. Чисто markiza, chevar puli 100 ming so'mdan qo'ydim. Hammasi 100 ming. Olinglarni. 100 so'mdan. Mana dim chiroyli narsa mana 100 ming so'mdan. Bunimi? Ava ko'ringlar mana bantilari bor. Pori bilan 100 ming so'm chevar puli. Obunachilar. Bu yerda 60liklar bor, mato puli. Chevar yonga qoladi. Ko'raveringlar, har xil цвет lari bor, ranglari bor, razmerlari bor. Ikkinchi kungacha kelaverasizlar. 40 ming so'm opajon. Razmeri bormi? Keyingi shunday videolarni o'tkazib yubormaslik uchun obuna bo'lish knopkasini bosib qo'yasiz. Sho'racha kuzatib o'tiramiz. Xayr, sog' salomat bo'linglar.